Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun materiallar qarshiligidan mavzumuz 8-chi mavzu balkalar hisobi. Masalan sharti quyidagicha. Ko'ndalang kesim to'g'ri to'rt burchakli yog'och materialdan iborat balka berilgan. Ushbu balka uchun qirquvchi kuch va ekuvchi moment epyurasi aniqlansin. Shuningdek, ko'ndalang kesim o'lchamlari hisoblansin. Yog'och material uchun ruxsat etilgan kuchlanish 12 megapaskalga teng yoki bo'lmasam 1.2 kilonewton taqsim santimetr kvadrat. Ko'ndalang kesimimizni o'lchamlari balandligi uning asosidan 2 barobar katta deb hisoblaymiz. Bizga berilgan balkamiz chap tarafdan qo'zg'almas sharnir va o'ng tarafdan qo'zg'aluvchi sharnirdan iborat. Balkaga taralgan kuch, to'plangan kuch shu bilan birgalikda moment ta'sir qilyapti. Masalani ishlash tartibi. Birinchi navbatda har doimgidek noma'lum tayanch reaksiyalarni aniqlaymiz. Noma'lum tayanch reaksiyalarni aniqlash uchun biz bog'lanishlardan ozod qilishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchi galdagi masala. Balkaning har bir uchastkasi uchun qirquvchi kuch va eguvchi moment tenglamasini tuzib olamiz. Aniqlangan tenglamalar asosida epyura quramiz. Balkaning ko'ndalang kesim o'lchamlari hisoblanadi. Balkaning mustahkamligi tekshiriladi. Berilgan balkamizni bog'lanishlardan ozod qilib olamiz. Demak, qo'zg'almas sharnir va qo'zg'aluvchan sharnirlar reaksiya kuchlari bilan aniqlasak, qo'zg'almas sharnir A nuqta va qo'zg'aluvchan sharnir turgan nuqtalarni B nuqta deb qabul qiladigan bo'lsak, unda ikkita reaksiya kuchini mavjud bo'ladi. Bu yerda uchinchi reaksiya kuchi ham bor, qo'zg'almas sharnir bo'lgani uchun uchinchi reaksiya kuchi ham bor. Bu reaksiya kuchi 0 ga teng bo'lgani uchun uni yozish shart emas. Noma'lum reaksiya kuchlarini aniqlash uchun bizda statik tenglamalar berilgan. Statik tenglamalarda moment tenglamasidan foydalanib noma'lumlarni aniqlashga harakat qilamiz. Demak, birinchisi A nuqtaga nisbatan moment olamiz. A nuqtaga nisbatan moment olganimizda eng uzoq nuqta, demak, B nuqtani qabul qiladigan bo'lsak, B nuqtani A nuqtaga nisbatan barcha kuchlarimizni beradigan momentini hisoblab chiqamiz. Demak, biz bilamizki, materiallar qarshiligida sog'och strelkasi yo'nalishidagi barcha momentlarimiz musbat, sog'och strelkasiga teskari yo'nalishdagi manfiy deb qabul qilingan. Berilgan tenglamamiz sog'och strelkasi yo'nalishida bo'lgani uchun momentimiz musbat. Undan keyin 6 metr masofaga taralgan kuch ta'sir qilayotgani uchun qo'l ko'paytirilgan 6 va uni yelkasi A nuqtaga nisbatan yelkasi 6 ning yarmiga og'irlik markazi bo'lsa 3 bo'ladi va mana bu masofa 3 masofani qo'shadigan bo'lsak mana bu yelkasi 6. Undan keyin to'plangan kuchimiz sog'och strelkasi yo'nalishiga teskari aylantirishga harakat qilgani uchun minus ishoradan va uning yelkasi 3 metr ko'paytirilgan 3. Shu bilan birgalikda noma'lum reaksiya kuchimiz bu VB'miz sog'och strelkasi yo'nalishiga teskari aylantirgan uchun minus olinadi va uning yelkasi 9 metrga teng. Buni barchasini 0 ga tenglaymiz. Bu tenglamadan VB'ning qiymatini aniqlaydigan bo'lsak 9.33 kilonewtonga teng. Xuddi shu ishni B nuqta uchun amalga oshiramizda VA noma'lum reaksiya kuchini topamiz. Bunda moment sog'och strelkasi yo'nalishida bo'lgani uchun musbat, VA B nuqtaga nisbatan sog'och strelkasi yo'nalishiga nisbatan aylantirishga harakat qilgani uchun musbat yo'nalishda va uning yelkasi 9 metrga teng. Undan keyin to'plangan kuchimiz bu ham sog'och strelkasi yo'nalishida aylantirishga harakat qilyapti va uning yelkasi 6 metrga teng. Undan keyin taralgan kuch B nuqtaga nisbatan sog'och strelkasi yo'nalishiga teskari aylantirishga harakat qilgani uchun qo'l ko'paytirilgan 6 bu taralgan kuchimizni to'plangan kuchga aylantirib oldik. B
ve onun yelkesi ağırlığı merkezinden, yani 6.20'den bir noktaya nispeten alınadı. Bu üç geteyim. Bunu barcasını mör geteyimler ve ikinci normalin reaksiyon güçünü tapamız. Anaklayınca reaksiyon güçlerini tekşirip kuramız. Bunun için barca güçlerini y okuya nispeten reaksiyasına ulaşmamız doğru geliyor. Demek ki VA yukarıya yönelgen için müspetten, toplangan küçümüz yukarıya yönelgen için müspetten, taralgan küçümüzün toplangan küçüge otuzuş için taralgan küçümüzün tasak kuletken masafasıya kupaytırışımız gerekiyor. Ve taralgan küçümüz paski yönelgen için manfiden ve VB yukarıya yönelgen için müspet işare. Bunların hepsi nolgetin gönüş için gerekir. Topilgan kıymetlerini önüne koyganımızda ayniyetke aylansa topilgan kıymetlerimiz doğru burada. Eğer mesela işleş jarayonu da manaşa kısmı ayniyetke aylanmasa onda topilgan kıymetler hata ve onu kayıtlardan tekşirip görüşe doğru gelin. Şimdi balganın her burç eskası için 43.3 ve 23 moment denemelerini tuzu olamız. Bu denemelerini tuzuştan evvel biz kesiş metodundan faydalanışımızı doğru geledi ve kesiş metodunun faydasını unutmasımız gerek. Kesiş metodundan faydalanganımızda odatda mana bu usul qozon qoidasi deyiladi. Bu nimani anglatadi? Balkani kesganimizda o'ng tarafini tashab chap tarafini qarayotgan bo'lsak, unda mana bu qoidani chap tarafi bo'ysunamiz. Ya'ni sog' strelkasi yo'nalishidagi momentlarimiz musbat, sog' strelkasi yo'nalishiga teskari momentlarimiz manfiy ishora bilan qolinadi. Agar chap tarafini tashab yuborib o'ng tarafini qaraydigan bo'lsak, sog' strelkasi yo'nalishiga teskari musbat, sog' strelkasi yo'nalishidagilar manfiy ishora bilan olinadi. Xuddi shunday 43 kuchlarni ham olishimiz mumkin. Yuqoriga yo'nalgan 43 kuchlarimiz chap taraf uchun musbat, pastga yo'nalgan manfiy, o'ng taraf uchun pastga yo'nalgan musbat, yuqoriga yo'nalgani manfiy qabul qilinadi. Agar bu qoidani to'g'ri ishlata olsak, biz qaysi tarafdan kesishimizdan qat'iy nazar epyuramiz to'g'ri chizilaveradi. Demak, berilgan balkamizni kesish metodidan foydalanamiz. Birinchi uchastkani ixtiyoriy joyidan kesib oldik. Bu qayerdan kesib olganimiz ma'lum bo'lmagani uchun bu masofani noma'lum bilan belgilaymiz. Ya'ni Z1 bilan belgilaymiz. Mana shu Z1 bilan belgilab turib, chap tarafini qoldirib, o'ng tarafini fikran tashab yuboramiz. Va chap taraf uchun 43.3 va 23 moment tenglamalarini tuzamiz. Berilgan uchastkamizni oralig'i 0 dan 3 gacha o'zgarish oralig'i berilgan. Tenglamasini tuzadigan bo'lsak, demak, qozon qoidasiga ko'ra soat strelkasiga yo'nalishidagi barcha momentlarimiz musbat va yuqoriga yo'nalgan kuchlarimiz musbat deb qabul qilinadi. Moment olayotganda shuni e'tibordan qoldirmaslik kerakki, moment har doim kesib olingan nuqtaga nisbatan olinadi. Mana bu nuqtaga nisbatan emas. Har doim kesib olingan nuqtaga nisbatan moment olinadi. Demak, 43 kuchimiz yuqoriga yo'nalgan kuchlarimiz musbatdan bo'lgani uchun VA musbatga teng. Va buni qiymatini qo'yadigan bo'lsak, VA'miz minus 0.133 kN'ga teng. Moment demak, tashab yuborilgan nuqtaga nisbatan moment oladigan bo'lsak, birinchi uchastkadagi momentimiz sog'a strelkasi chap tarafni qarayotganligimiz uchun sog'a strelkasi yo'nalishidagilar musbat va VA bu nuqtaga nisbatan sog'a strelkasi yo'nalishida aylantirishga harakat qilgani uchun musbatdan VA ko'paytirilgan, uni masofasi noma'lum masofa va qiymatlarni qo'yib chiqamiz. Endi ko'rinib turibdiki, moment tenglamasi noma'lumga bog'liq. Noma'lumimiz qabul qiladigan qiymat esa ikkita qiymat 0 va 3 metr oralig'ida o'zgaradi. Har bitta qiymatni qo'yib, momentning ikki xil qiymatini qabul qila olamiz. Z1 barobar 0 da momentimiz 3 ga teng, Z1 barobar 3 da momentimiz 2 ga teng. O'lchov birligi kilometr ko'paytirilgan metr. Endi ikkinchi uchastka uchun xuddi shu amalni bajarib ixtiyoriy joydan kesib olamiz va kesib olingan
o'ng tarafini tashab yuborib, chap tarafini qarashimiz mumkin yoki bo'lmasa chap tarafini tashab yuborib, o'ng tarafini qarashimiz mumkin. Agar o'ng tarafini tashab yuborib, chap tarafini qaraydigan bo'lsak, bizda kuchlarimizning soni yoki bo'lmasa boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, tenglamalar soni oshib ketadi. O'shaning uchun biz chap tarafdagi murakkabroq bo'lgan qismini tashab yuborib, o'ng tarafini qaraymiz. Va berilgan o'ng tarafni kardinalita boshidan Z2 masofada, noma'lum masofada kesib olib, chap tarafini tashab yuboramiz. Bu yerda Z2'miz o'zgaradi 0 dan 6 metrgacha. Va qirquvchi kuch, teguvchi moment tenglamalarini tuzayotganda biz e'tibor berishimiz kerakki, yuqoridagi qoidaga. O'ng taraf uchun yuqoriga yo'nalgan kuchlar manfiy, pastga yo'nalgan kuchlar musbatdan qabul qilingan edi. Demak, VB yuqoriga yo'nalgan uchun minus VB va pastga yo'nalgan kuchlar musbatdan bo'lgani uchun Q ko'paytirilgan. Biz kesib olingan masofani qolgan qismini tashab yuborganimiz uchun taralgan kuchimiz faqatgina Z2 masofaga ta'sir qiladi. Demak, taralgan kuchni to'plangan kuchga o'tkazish uchun Q ko'paytirilgan, uni ta'sir qilayotgan masofasi Z2 masofa. Va qiymatlarni qo'yib chiqdik. Va ko'rinib turibdiki, bu tenglamamiz Z2 noma'lumga bog'liq tenglama bo'lib qoldi. Demak, bundan kelib chiqarkanki, Z2 ning qiymatini qo'yadigan bo'lsak, qirquvchi kuchimiz ikki xil qiymat qabul qiladi. Ahamiyat bering. Birinchi tenglamadagi qirquvchi kuchimiz noma'lum masofaga bog'liq emas edi. O'shaning uchun uni qiymati bitta. Bu yerda noma'lumga bog'liq bo'lib turibdi. Xuddi shu yo'sinda moment tenglamasini tuzib olamiz. Qirqib olingan nuqtaga nisbatan moment oladigan bo'lsak, o'ng taraf uchun sog'ot strelkasi yo'nalishiga teskari musbatdan edi. VB bu nuqtaga nisbatan sog'ot strelkasi yo'nalishiga teskari aylantirishga harakat qilyapti va uni yelkasi Z2 masofaga teng. VB ko'paytirilgan Z2. 43 kuch bu nuqtaga nisbatan sog'ot strelkasi yo'nalishida aylantirishga harakat qilyapti. O'ng taraf uchun sog'ot strelkasi yo'nalishi manfiy ishora edi. 43 kuchni Z2 masofaga ko'paytirganimiz bu to'plangan kuchga o'tkazildi va uni yelkasi xuddi shu masofani yarmi og'irlik markazidan mana bu nuqtagacha bo'lgan masofa bu Z2 taqsim 2 va qiymatlarini qo'ydik. Galdagi qiladigan ishimiz Z2 noma'lum o'rniga uni oralig'i, ya'ni 0 va 6 qiymatlarini qo'yib hisoblaymiz. Z barobar 0 da 43 kuchimiz minus 9.133 ga, momentimiz esa 0 ga teng. Z barobar 6 da 43 kuchimiz 8.167 ga, momentimiz esa 2 ga teng bo'ldi. Ahamiyat bering. Bu yerda moment tenglamasi kvadrat tenglamadan iborat. Agar tenglamamiz kvadrat tenglama bo'ladigan bo'lsa, bu qanaqadir egri chiziqni beradi. Va biz bilamizki, egri chiziqni ikkita nuqta bilan holatini aniqlab bo'lmaydi. O'shaning uchun momentni to'liq ifodalash uchun bizga uchinchi nuqta kerak bo'ladi. Bu yerda ahamiyat berish kerak shart. Agar qirquvchi kuchimiz 0 nuqtani kesib o'tsa, bunda moment tenglamasida ekstrem qiymat mavjud bo'ladi. Ekstrem qiymatni aniqlashimiz uchun ekstrem shartdan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Ekstrem shartdan. Agar 43 kuchimiz 0 nuqtani kesib o'tmasa, unda 3-chi nuqta sifatida uchastkani o'rtasini olamiz, ya'ni 3 masofani. Bizda holda 43 kuchimiz 0 nuqtani kesib o'tgani uchun ekstrem shartdan foydalanamiz. Ekstrem sharti nima edi? Momentdan dz bo'yicha hosil olib 0 ga tenglaymiz. Moment tenglamasidan z bo'yicha hosil oladigan bo'lsam, bu 1 ga teng bo'ladi. 9.133 minusdan 2 oldiga tushgani uchun qisqarib ketadi va 3z2 barobar 0. Bu tenglamadan z2 ni aniqlab olaman. z2 imiz 3.11 ga teng bo'ldi. Z 3.11 qiymatida momentni qiymatini topamiz. Bu 14.51 ga teng. Va mana shu 14.51 qiymatimiz bizda ekstrem nuqtasi bo'ladi. Ekstrem nuqtasi bu degani yoki maksimum nuqta yoki minimum nuqta.
topilgan qiymatlar asosida epyura quramiz. Ko'rinib turibdi, demak, birinchi uchastkamizda qirquvchi kuchimiz -0.33 edi. Va masofaga bog'liq bo'lmagani uchun butun bir uchastkada qiymat o'zgarishsiz qoldi. O'zgarmas qiymatga ega. Keyingi uchastka momentimiz 0.9 minusdan 9 -0.33 ga teng. 6 masofada 867 ga teng edi. Ikkita nuqtani belgilab olamiz va chiziq tortib turib, biz 43 kuchni epyurasini quramiz. Moment epyurasi birinchi uchastkada z qiymatimiz 0 ga teng bo'lganda momentimiz 3 ga teng edi. Z qiymatimiz 3 ga teng bo'lganda moment qiymati 2 ga teng edi va bu to'g'ri chiziqdan iborat. 2-chi uchastkani 43da o'ng tarafdan qaraganimiz uchun 0 nuqta mana bu nuqta bo'ladi. Demak, momentimiz 0 da 0 ga teng, 6 da 2 ga teng va bundan to'g'ri chiziq o'tkazmaymiz, chunki kvadrat tenglamaydi. Biz ekstrem nuqtasini aniqladik. Bu ekstrem nuqtasi 3.11 ga teng edi. 3.11 masofamiz mana bu masofa. Mana. Mana bu masofada bu maksimal qiymat 14.51 ga teng bo'ldi. 3 ta nuqtani belgilab olganimizdan keyin uni birlashtiruvchi egri chiziqni chizib olamiz. Ana endi chizilgan epyuramizni to'g'riligini tekshirish uchun bizda 4 ta shart mavjud. Bu shartni har doim esda tuting, sababiki bu shartlarni aniqlaganingizdan keyin agar shu shartlarni kamida bittasi bajarilmay qoladigan bo'lsa, unda epyura xato bo'ladi. Demak, birinchi shart. Agar 43 kuch epyurasi kesimda o'zgarmas bo'lsa, ushbu kesimda eguvchi moment epyurasi to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi. Tekshirib ko'ramiz. Birinchi uchastkada 43 kuchni epyurasi o'zgarmas, mana bir xil qiymat. Butun bir uchastkada 0.33 ga teng va momentni tengla epyurasi to'g'ri chiziqdan iborat. Keyingi uchastkada 43 kuchimiz o'zgaruvchan qiymatga ega. Bitta nuqtada 867, ikkinchi nuqtada 9.33 ga teng. Demak, o'zgaruvchan qiymat aynan shuning uchun ham moment epyurasi to'g'ri chiziqdan iborat emas. Bu shart bajarildi. Demak, hozirchalik epyuramiz to'g'ri. Ikkinchi shart. Agar 43 kuch epyurasi kesimda musbat bo'lsa, ushbu kesimda eguvchi moment epyurasi o'suvchi, manfiy bo'lsa kamayuvchi bo'ladi. Tekshirib ko'ramiz. 43 kuch birinchi uchastkada berilgan qiymatimiz manfiy. O'shaning uchun momentimiz kamayuvchi. Mana bu yerda ikkinchi uchastkada musbat toki mana bu nuqtagacha musbat. O'shaning uchun mana bu shu nuqtagacha o'suvchi, bu yerda manfiy bo'lgani uchun kamayuvchi bo'lyapti. Bu shart ham bajarildi. Keyingi shartimiz. Agar 43 kuch epyurasi kesim chegarasida sakrashga ega bo'lsa, ushbu chegarada eguvchi moment epyurasi siniq chiziqdan iborat bo'ladi. Ahamiyat bering. Mana bu chegarada gap chegara haqida ketyapti. Mana bu chegarada sakrashga ega. Mana. Aynan shuning uchun ham shu nuqtada siniq chiziq mavjud. Qolgan bironta joyda sakrash bo'lmagani uchun siniq chiziq ham mavjud emas. Demak, bu shart ham bajarildi. 4-chi shart. Agar 43 kuch epyurasi kesimda o'qni kesib o'tsa, kesib o'tgan nuqtadagi moment epyurasi maksimumga erishadi. Mana bu yerda 43 kuch o'qni kesib o'tyapti, ya'ni 43 kuch 0 ga teng bo'ladi. Xuddi shu nuqtada momentimiz maksimal qiymatga ega bo'ladi. Ekstrem bu maksimal qiymat. Demak, balkaning kundalik kesim o'lchamlarini hisoblaymiz. Mustahkam bunday kundalik kesim o'lchamlarini hisoblash uchun biz mustahkamlik shartidan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Mustahkamlik sharti nimadan iborat edi? Mustahkamlik sharti ruxsat etilgan kuchlanish har doim maksimal kuchlanishdan katta yoki teng bo'lishi kerak. Aks holda berilgan balkamiz yoki berilgan konstruksiyamiz mustahkam bo'lmaydi. Demak, maksimal kuchlanishimiz m maksimum taqsim qarshilik momentiga teng. Bizda ruxsat etilgan kuchlanish berilgan,
maksimal momentimiz mavjud va qarshilik momentini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Qarshilik momentimiz maksimal moment va ruxsat etilgan kuchlanishga bo'linmasiga teng ekan. Bu yerda qiymatlarni qo'yadigan bo'lsak, mana bu qiymatimiz maksimal 14.51 kilonewton ko'paytirilgan metrda. Ahamiyat beringlar, o'lchov birliklari kilonewton ko'paytirilgan metrda. Bu maksimal momentimiz va ruxsat etilgan kuchlanishimiz 12 kilonewton taqsim santimetr kvadrat edi. O'lchov birliklarini bir xil o'lchov birliklarga o'tkazadigan bo'lsam, aniqlangan qiymatimiz 1209 santimetr kubga teng bo'ldi. Berilgan shakllarimizni ko'ndalang kesim yuzasi to'g'ri to'rt burchak bo'lgani uchun to'g'ri to'rt burchak uchun qarshilik momenti formulasi bizga ma'lum. Bu b ko'paytirilgan h kvadrat taqsim 6. Aynan shu formuladan foydalanib turib biz h'ni aniqlab olamiz. Qarshilik momentini o'rniga b ko'paytirilgan h kvadrat taqsim 6 ni qo'yamiz va bu teng edi 1209 santimetr kubga. Va qiymatlarni qo'yganimizdan keyin h'ni qiymatini topdik 24.4 santimetrga teng. Masalaning shartida ma'lum edi, h'imiz 2 ko'paytirilgan b ga teng edi. Bundan b ning qiymatini aniqlab olamiz. Aniqlangan qiymatlar asosida balkani mustahkamlikka tekshiramiz. Balkani mustahkamlikka tekshirish uchun aniqlangan qiymatlarni olib borib qo'yadigan bo'lsak, endi bu yerda 24.4 ni yaxlitib oldik, 12.2 ni yaxlitib olib qo'yadigan bo'lsak, qarshilik momentimiz 1152 santimetr kubga teng bo'ldi. Maksimal kuchlanishimizni aniqlaymiz. Maksimal kuchlanishimizda maksimal momentimizni aniqlangan qarshilik momentiga bo'lamiz va bu 1.26 kilonewton taqsim santimetr kvadrat. Bu ruxsat etilgan kuchlanishimizdan katta. Ruxsat etilgan kuchlanish 1.2 ga teng edi. Xo'p, ortiqcha kuchlanishlar miqdorini hisoblaymiz. Ortiqcha kuchlanishlar miqdori 5% ga teng ekan. Demak, balkamiz mustahkam. Bu mavzuga oid bo'lgan misolimiz oxiriga yetdi. Keyingi mavzumiz konsul balkalar hisobi. Konsul balka deb nimaga aytiladi? Konsul balka balkaning bir uchi mahkamlangan, ikkinchi uchi erkin bo'lgan balkalarga konsul balka deyiladi. Bizga qistirib mahkamlangan, chap tarafdan qistirib mahkamlangan balka berilgan. Balkamizga to'plangan kuch, taralgan kuch va moment ta'sir qilayotgan bo'lsin. Va berilgan balkamizning ko'ndalang kesim yuzasi yog'och materialdan doira shaklida iborat. Aniqlashimiz kerak, yuqoridagidek noma'lum tayanch reaksiyalari balkaning har bir uchastkasi uchun 43 kuch va 53 moment tenglamalarini aniqlangan qiymatlar asosida epyurada qo'yamiz va balkaning ko'ndalang kesim o'lchamlari hisoblanadi, balkaning mustahkamligi tekshiriladi. Ahamiyat bering. Biz masalani yechayotganda ixtiyoriy uchastkani ixtiyoriy joydan kesib olib, xohlasak o'ng tarafini, xohlasak chap tarafini tashlab yuborish huquqiga ega edik va bu tashlab yuborilganga nisbatan qozon qoidasini ishlatar edik. Konsul balkani sodda qilib ishlaydigan bo'lsak, biz har doim o'ng tarafidan kesib chap tarafini tashlab yuboradigan bo'lsak, unda qistirib mahkamlangan qismidagi noma'lum reaksiyalarimizni aniqlash shart bo'lmaydi. Mana bu qismidan bir marta kesib bu tarafini qaraymiz, o'ng tarafini, keyin bu uchastkani ixtiyoriy joydan kesib yana o'ng tarafini qarab chap tarafini tashlab yuboramiz. Bizda noma'lum reaksiya kuchlarimiz tashlab yuborganimiz uchun buni aniqlashimiz shart bo'lmaydi. Bundan kelib chiqarkanki, birinchi tartibdagi ishni bajarishimiz shart emas. Bu faqat konsul balkalar uchun o'rinli. Demak, balkaning har bir uchastkasi uchun 43 kuch va 53 moment tenglamasini tuzib chiqamiz. Buning uchun yuqorida aytganimizdek, ixtiyoriy qismidan kesib olamiz. Birinchi uchastkani ixtiyoriy qismidan kesib oldim va chap tarafini tashlab yuborib, o'ng tarafini qaraymiz. O'ng taraf uchun tenglamalar tuzib olamiz. Z1imiz 0 dan 4 gacha o'zgaradi. Demak, o'ng taraf uchun yuqoriga yo'nalgan kuchlarimiz manfiy, pastga yo'nalgan kuchlarimiz musbat.
sova strelkasi yo'nalishidagi kuchlarimiz, manfiy sova strelkasi yo'nalishidagi teskari kuchlarimiz musbat qilib olingan edi. Shu asosida tenglamalarni tuzib olamiz. 43 kuchimiz to'plangan kuch yuqoriga yo'nalganicha o'ng taraf uchun musbat va taralgan kuchimiz pastga yo'nalgani uchun musbatdan oldik. Berilgan qiymatlarni qo'yamiz va ko'rinib turibdiki, 43 kuchimiz noma'lum zetga bog'liq bo'lib qoldi. Xuddi shu ishni moment uchun o'rinli bo'ladi. Berilgan qirqib olingan nuqtaga nisbatan momentni oladigan bo'lsak, P sog'a strelkasi yo'nalishiga teskari aylantirishga harakat qilyapti. Musbat va uni yelkasi Z1 masofaga teng. Taralgan kuchimiz sog'a strelkasi yo'nalishida aylantirishga harakat qilyapti va to'plangan kuchga o'tkazish uchun ta'sir qilayotgan masofasiga ko'paytirib olamiz. Mana bu ikkalasi to'plangan kuchni beradi. Yelkasi shu masofani yarmiga teng. Og'irlik markazidan mana bu nuqtagacha bo'lgan masofa, uni yarmiga teng. Qiymatlarni qo'yamiz va ko'rinib turibdiki, bizda momentni tenglamasi kvadrat tenglamasi beradi. Kvadrat tenglama egiz chiziqdan iborat bo'lgani uchun bunda ikkita nuqta kamlik qiladi. Biz uchinchi nuqtani ham topishimiz kerak bo'ladi. Va biz bilamizki, uchinchi nuqtani topish uchun ekstrem shartidan foydalanamiz. Agarda 43 kuchimiz 0 nuqtani kesib o'tsa, yana qaytaraman. Agar qaysidir masalada 43 kuchimiz 0 nuqtani kesib o'tmaydigan bo'lsa, bunda uchinchi nuqta sifatida biz berilgan balkani yarmini olamiz. Demak, Z ning qiymatini qo'yib ko'ramiz. Z barobar 0 da 43 kuchimiz minus 9 ga momentimiz 0 ga teng. Z barobar 4 da 43 kuchimiz 3 ga momentimiz 12 ga teng. Va momentning 3-chi nuqtasini aniqlab olamiz. Ekstrem shartidan aniqlaymiz. Ekstrem shartiga ko'ra biz aniqlashimiz kerak edi. Moment tenglamasini bir marta vaqt bo'yicha hosil olib 0 ga tenglaymiz. Va Z1 barobar 3 da momentni hisoblaymiz. Demak, bu 13.5 ga teng bo'ldi. Aynan mana shu qiymatimiz bizda ekstremum nuqtasi, ya'ni eng maksimal yoki minimal qiymatni beradi. Galdagi qiladigan ishimiz, ikkinchi uchastkani ixtiyoriy joydan kesib olib, yana chap tarafini noma'lum reaksiya kuchlari tarafini tashlab yuborib, o'ng tarafini qabul qilamiz. Bu yerda ahamiyat bering. Masofa, mana bu masofamiz bizda ma'lum. Ya'ni bu masofa 4 ga teng. Faqat noma'lum masofa mana bu masofa. Bu masofani aniqlashimiz uchun, demak, Z 2 miz o'zgarar ekan 4 dan 6 gacha. 0 dan emas, 4 dan 6 gacha o'zgaradi. Xuddi shunaqa 43 kuch va momentni tenglamalarini tuzib olamiz. Xo'p. Qabul qilgan qismimizda o'ng taraf qaralayotgani uchun barcha tepaga yo'nalgan kuchlarimiz manfiy ishora bilan, pastga yo'nalgan kuchlarimiz musbat ishora bilan olinadi. P tepaga yo'nalgani uchun minusdan, Q endi noma'lum masofaga bog'liq emas, sababiki kesib olingan qismida qumimiz to'liq 4 metrga ta'sir qilyapti. Aynan shuning uchun Q ko'paytirilgan 4 bu to'plangan kuchni beradi. Qiymatlarni qo'yib qo'yadigan bo'lsak, 43 kuchimiz 3 ga teng. Moment tenglamasini tuzamiz. Qirqib olingan nuqtaga nisbatan moment olganimiz uchun P bu nuqtaga nisbatan sog'a strelkasi yo'nalishiga teskari aylantirishga harakat qilyapti. O'ng taraf uchun sog'a strelkasi teskarisiga yo'nalishga teskari aylantirsa musbatdan bo'lardi. Musbatdan P ko'paytirilgan yelkasi Z2 ga teng. Q bu nuqtaga nisbatan sog'a strelkasi yo'nalishida qabul qilinyapti. O'ng taraf uchun sog'a strelkasi yo'nalishida bu manfiy ishora edi. Demak, taralgan kuchimizni to'plangan kuchga o'tkazish uchun uni ta'sir qilayotgan masofasiga ko'paytirib oldik. Q ko'paytirilgan to'r bu to'plangan kuchni berdi va uni yelkasi aniqlashimiz uchun yelkasini aniqlaymiz. Uni yelkasi mana bu masofamiz. Butun bir masofa Z2. Mana bu Z2 masofadan uning yelkasi nima edi? Yelkasi uni markazidan shu nuqtagacha bo'lgan masofa edi.
Bunu markazdan bu tarafını ayırt etsek, demek ikkini ayırt etsek, Z2'den ikkini ayırganımız bizge bana bu masafanı verirdi. Ve bana yelkasını yazıvandık. Ve bu uçeskada moment ham mavcud bulgan için, sağa sırılıkası yunarışı tezkar bulgan için, oyun taraf için uspatta alındı. Kıymetlerini koyduk ve korunup durup ki, bizde momentini tenglemesi kvadrat tengleme emas, çizikli tengleme. Biz bilemiz ki çizikli tenglemede aniq çizikten ibaret bo'ladi. Egri çizik emas, doğru çizikten ibaret bo'ladi. Uşan için doğru çizik aniqlashimiz uchun bizga ikkita nuqta yetarli. Z2 barobar 4 da momentning qiymatini aniqladik va Z2 barobar 6 da momentning qiymatini aniqladik. Aniqlangan qiymatlar asosida epyura quramiz. Çap taraftan başlayalımız. 43 küçük için çap tarafta 0 noktası da minus 9 geteğindeydi. 12 geteğindeydi bugün de 2 geteğindeydi. Ve ikinci uçeske 12 2 geteğindeydi. 3 geteğindeyken huzur. 3 geteğindeyken. İkincisi moment 0 noktada 0 geteğin. 12 noktada 12 kıymet geteğindeydi. Ve ekstrem noktasını biz anıkladık. Ekstrem noktası da bu 13.5 ve teng. Keyingi uchastkamizda 4 da 15 qiymatga teng va 6 da 9 qiymatga teng bo'lgani uchun momentlarimizni epyuralarni qurib oldik. Epyura qurganda har doim mana bu berilgan chiziqlar asosida chiziqni chizib olganimizdan keyin uni orasini shtrixlab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Chizilgan epyurani tekshirib ko'ramiz. Yukarıdaki 4 ta şart asosida. Agar 43-uch epyurasi kesim o'zgarmas bo'lsa, ushbu kesimda eguvchi moment epyurasi to'g'ri chiziqdan iborat bo'lar edi. Va qaraymiz. O'zgarmas to'g'ri chiziqdan iborat. Mana bu yerda o'zgaruvchan va chizig'imiz to'g'ri chiziqdan iborat emas. Bu shart bajarildi. Keyingisi, agar 43-uch epyurasi kesimda musbat bo'lsa, ushbu kesimda eguvchi moment epyurasi o'suvchi, manfiy bo'lsa kamayuvchi bo'lardi. Musbat bo'lgani uchun o'suvchi, mana bu musbat ishoraga qaranglar. O'suvchi, mana bu yerda musbat bo'lgani uchun o'syapti. 0 nuqtadan kesib o'tgandan keyin manfiy yo'nalishga o'tgandan keyin mana bu yerda kamayuvchi bo'lyapti. Demak, bu shart ham bajarildi. Keyingi shart, agar 43-uch epyurasi kesimda chegarasida sakrashga ega bo'lsa, ushbu chegarada eguvchi moment epyurasi siniq chiziqdan iborat bo'ladi. Xo'p, bu yerda hiç qayerda sakrashga ega emas. O'shan uchun siniq chiziqdan ham iborat emas. Demak, bu shart ham bajarildi. 4-chi shart. Agar 43-uch epyurasi kesimda o'qni kesib o'tsa, mana o'qni kesib o'tyapti. Eguvchi moment epyurasi shu nuqtada ekstrem qiymatga ega. Mana bu uchastkada mana ekstrem qiymatga ega bo'ladi. Demak, barcha shartlarimiz bajarildi va bunda bilishimiz kerakki, bizda maksimal momentimiz 15 ga teng. Mana butun bir balka kesimidagi maksimal momentimiz 15 ga teng. Demak, maksimal moment sifatida 15 ni qabul qilamiz. Balka ko'ndalang kesim uchun mustahkamlik shartidan foydalanib, biz ko'ndalang kesim yuzasini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Ko'ndalang kesim yuzasini aniqlash uchun diametrni aniqlash yetarli. Xo'p, ruxsat etilgan shart va qiymatlar asosida qarshilik momentini aniqlab oldik. Qarshilik momentimiz 1250 sm kubga teng bo'ldi. Materialimiz yog'ochdan iborat bo'lgani uchun 1.2 km² bu ruxsat etilgan kuchlanish, maksimal momentimiz va qiymat. Ko'ndalang kesimimiz doiradan iborat bo'lgani uchun doira uchun qarshilik momenti pi ko'paytirilgan b kub taqsim 12. Bu yerda xato ketibdi. D kub taqsim 12 ga teng. Va bu yerdan diametrni aniqlaymiz. Qarshilik momentini o'rniga olib mana bu qiymatni qo'yamiz. Pi d kub taqsim 12 ni va 1250 ga tenglab turib biz mana bu qiymatni topdik 24 cm. Demak, diametrimiz kamida 24 cm ga teng bo'lishi kerak ekan. Agar 24 cm'dan kamayadigan bo'lsa, berilgan balkamiz mustahkam bo'lmas ekan. Balkani mustahkamlikka tekshiramiz. Va mustahkamlikka tekshirganda topilgan diametrimizni qo'yib turib hisoblasak 1357
2 santimetr kub. Ve maksimal kuşlanışlarını anıqlap durup, bana bu şartı olup koyalım desek, görünüp durup ki, bizde ruhsat edilen kuşlanışımız katta. Demek, balka müstahkem. Şunun gibi, balkalar hesabı 8. ders ve 9. ders konsol balkalar hesabı mavzusunu yakınlayınız. Müstakil vazifeler için bu masalalarını koyup çıkışınızı sorayım. Bir yerde belirgen masalalarda her masada, demek yukarıda gidek, şarnirli bağlanışlarda gönderen kesim yüzasını doğru doğru bir şekilde yağaç materyalden kabul edin ve kıstırı mahkemlengen kısmıdaki doireli kesimli yağaç materyalini kabul edin. Bir yerde kıymetlerden bir gelin, bana bir yerde neticeler arkadan verilgen. İtibarınız için rahmet. Sağ olun, selamet olun.